Assalomu alaykum, bu unishop.uz loyihasi va sizlar bilan Umar Zokirov. Dostlar, bu galgi videomizda AliExpress.com saytida sotilayotgan, juda ko'pchilik qiziqayotgan mana bunaqa surprise box, mystery box, gift box va shunaqa deb ataluvchi AliExpress.com saytida sotilayotgan korobka va uning ichiga nima narsa solib qo'yilganligini avvaldan bilib bo'lmaydigan shunday surprise boxlar to'g'risida suhbatlashamiz. Ushbu videoni boshlashdan avval aytib o'tay, bunday surprise boxlarga ishonishni tavsiya qilmayman. Endi nima uchunligini sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Keling, telefonimiz ekranini yaqinlashtirib, sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Telefonimiz yordamida AliExpress mobil ilovasiga kiramiz va u yerdan gift box deb qidiruv beramiz. Ko'rishingiz mumkin, juda ko'plab mana shunday gift boxlar, surprise boxlar, mystery boxlar chiqib kelmoqda. Ular ichidan eng ko'p buyurtma berilganlarini ajratib olsak bo'ladi. Mana bu yerdan filtrni borsak, mana 15274 ta, 15202 ta, 10850 ta sotilganlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shular misolida, masalan 10000 ta sotilgan bo'lsa, 4 dollar 99 sentdan kalkulyatorda ko'paytirib ko'ramiz. 10000 ko'paytirilgan 4.99. 49900 dollar pul jamg'arilgan. Ya'ni 49900 dollarlik sotilgan mana shu mystery box 4 dollar 99 sentlik. Endi mana shu gift box ichiga kiramiz. Bu yerga kirsak, baholarni ko'rishingiz mumkin. Mana 10324 ta sotilgan hamda 5 baho ko'rsatilgan. Sotib olgan xaridorlar tarafidan 5 baho qo'yilgan. Buni ko'rgan har qanday inson bu narsa haqiqiy deb o'ylaydi va kommentariyalarini o'qishga kiradi. Kommentariyalarga kirib ko'ramiz. Kommentariyalarni ko'rsak, ko'rishimiz mumkin, mana oddiy gift boxdan MacBook Air chiqqanini ko'rsatishmoqda. MacBook Air chiqdi deb ko'rsatishmoqda kommentariyasida. Oh my god! Wow! Keyin kommentariyani ko'ramiz. Oh, mana original AirPods yoki mana bunday dron chiqqanini rasmlarini joylab qo'yishganligini ko'rishimiz mumkin. Hattoki mana Redmi Note 15G telefoni ham chiqqanini rasmlarini joylab qo'yishgan. Lekin bu narsalar, video avvalda aytdim, bu narsalar yolg'on, fake narsalar hisoblanadi. Nima uchun bunday deyotganligimni sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Birinchi navbatda ushbu sotuvchini o'zini ko'ramiz mana. Magazin yangi hamda hammasi 100% pozitiv kommentlar, ya'ni yaxshi kommentlar yozib qoldirilgan. Ushbu sotuvchi, ya'ni AliExpressdagi sotuvchi ma'lumotlariga kirsak, ko'rishimiz mumkin 2021 yil 28 dekabrda ro'yxatdan o'tgan. 2021 yil 28 dekabrdan beri AliExpressda mahsulot sotib kelmoqda. Bu degani, bugun 16 yanvar bo'lsa, salkam 20 kundan beri mahsulot sotmoqda ekan. Ko'ryapsiz, yap yangi sotuvchi. Endi mana shu mahsulotni kommentariyalarini ko'ramiz. Bu mahsulot kommentariyalari 31 dekabr kuni yozilgan. Qanday qilib 3 kun ichida mana shuncha mahsulotga kommentariya yozilgan bo'lishi mumkin? Keyin hozir mana bu yerda rasmli kommentariyalarni tanlasa bo'ladi. Bu yerda rasmli kommentariyani tanlasangiz, hammasida mana shunday sovg'alar borligini ko'rishingiz mumkin. Endi yana bir e'tiborli tarafi, agar ingliz tilini biladiganlar bo'lsa, buni tushunishlari mumkin. Mana shu MacBook Air sotib olgan, ya'ni yutib olgan foydalanuvchi mana bunday deb yozmoqda. The electronic product obtained is well packaged and damaged and useful as it is in fact. Demoqchiki, ushbu elektron mahsulot yaxshi upakovka qilingan, shikastlanmagan holatda yetib keldi va shunday. Siz biror marta mana shunday sovg'a olsangiz, bu elektronika yaxshi keldi deb aytasizmi? O'zingizga o'zingiz savol berib qo'ying. Hech bo'lmasa, men MacBook Air yutib oldim deb shunday yozishi mumkin ko'pchilik. Bu yerda esa aytmoqda, bu elektronika yaxshi upakovka qilingan, yaxshi holatda yetib keldi deb yozishibdi. Bu
Bu albatta juda ham shubhali. Keyingi kommentariyasini ko'ramiz. Demak, 30-dekabrda yozilibdi. Mana bu bayroqni ko'rayotgan bo'lsangiz, Rossiya bayrog'i, ya'ni ushbu sotuvchi Rossiyadan Rossiya orqali sotib olgan. Lekin mana bu yozuvlarni ko'rsak, mana bu yerda biz ushbu AliExpressning ingliz tilida foydalanganimiz uchun ingliz tilida ko'rsatmoqda. Mana bu yerda show originalini bosilsa, ushbu xaridor qaysi tilda kommentariy yozganini ko'rishimiz mumkin. Demak, show originalini bosamiz. Mana Uyti pakendi bilindi duz iz echiti vol nimadir umuman tushunarsiz. Rossiyadan sotib olgan sotuvchi mana shunday qandaydir tushunarsiz tilda yozgan. Bu ham qaysidir davlat tili, chunki mana bu yerda translate show originalni bosganimizda ingliz tilida tarjima qilib ko'rsatmoqda. Demak, qaysidir tilda yozilgan. Keyingisida ham xuddi shunday, mana rus sotuvchisi show originalni bosamiz. Unda ham qandaydir tushunarsiz nimadirlarni yozib tashlangan. Keyin kommentariyani ko'ramiz. Men ushbu gift box'ni buyurtma berayotganimda planshet yutib olishni xohlayotgan edim, lekin bunday planshet olishni kutmagan edim. Ey, og'ayni, sen iPad yutib olding. Qanaqa planshet? iPad. Menga iPad keldi deb xursand bo'lib kommentariy yozmaysanmi? Deydigan odamni o'zi yo'q. Chunki bu yerda hamma ma'lumotlar fake ma'lumotlar, ya'ni sotib olingan kommentariylar hisoblanadi yoki sotuvchi o'zi mana shunday kommentariylar yozib chiqqan bo'lishi mumkin. Bundan deyotganim sababi, o'zi qandaydir boshqa davlat manzillarini kiritib, mahsulotlarni buyurtma berib, buyurtma bergandan keyin kommentariy yozish qismiga kirib, kommentlarni yozib qo'ygan bo'lishi mumkin. AliExpress.com saytidan mahsulotlar qancha vaqtda yetib kelishini bilamiz, lekin sotuvchilar o'zi xohlasa tez ham yuborishi mumkin. Lekin biz bu yerda o'zimizni, ehtimoliy fikrlarimizni bildirmoqdamiz. Va shunga o'xshagan kommentariylarni ko'rishimiz mumkin. Endi ushbu kommentariylar dekabrda yozishni boshlangan bo'lsa, bugun 16-yanvar bo'lsa, 15 kun ichida boshqa bir buyurtmachilar ham buyurtma berib, mahsulotlarni qabul qilib olgan bo'lishi mumkin. Buning uchun 1 yulduz, 2 yulduz, 3 yulduzlarni bosib qo'yamiz. Demak, hozircha faqatgina hamma mahsulotga 5 yulduz qo'yilgan, hech qanday 1 yulduz yoki 2, 3 yulduz kommentariy yozilmagan. Agar mahsulotga yomon kommentariy yozilishini boshlanishi bilan ushbu gift boxlar yo'qolib qoladi. Ishonavering. Hozir buni ham sizlarga ko'rsatib beraman. Endi eng ko'p sotilgan gift boxni ko'ramiz. Mana bu ekan. 13915 ta sotilgan. Buni ham kommentariylar qilib ko'ramiz. Xo'p, demak, xo'sh, bunga 8-yanvar kuni kommentariy yozilibdi. Mana ko'ring, nima narsa kelgan bunga. Bu iPhone 13mi yoki iPhone 12 mini deb yozilibdi. Lekin bu yerda kommentariyda nima yozilgan? Meni do'stim menga ishonmadi, pulni behuda sarflayapsan dedi. Lekin men telefon yutib oldim. iPhone 12 mini chiqqan, oddiy $4 to'lagan korobkasiga ichidan iPhone 12 mini chiqqan xaridor, ya'ni sotib olgan odam mana shunday deb kommentariy yozmoqda. Siz o'zingiz mana shunday deb yozgan bo'larmidingiz? Juda ham kulgili kommentariy ekan. Mana bu yerda yana bir qiziq hodisa, qiziq rasm mana ko'rishingiz mumkin. Xuddi mana shu tabletni eslab qoling, mana shu iPad mana shunday holatda rasmga olinganini va mana Redmi Note 10 ni ham eslab qoling. Endi bundan avvalgi surprise boximizga kiramiz. Mana 10 mingta sotilgan surprise boxga kiramiz. Va bundagi ham mana Redmi Note 10 5G kommentariyasini ko'ryapsiz. Mana rasm. Bundan avvalgi kommentariya bilan mana shu kommentariyani bemalol solishtirib ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu iPadga ham kiramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. 31-dekabr kuni qoldirilgan kommentariya boshqa mystery box tagida yozilgan gift box, bu $3.97 mystery box ostida qoldirilgan kommentariya esa mana bu 5-yanvar kuni qoldirilgan. Rasmlari ham bir xil, izohlar boshqacha, lekin rasmlari bir xil. Umuman ishonarsiz. Endi mana shu sotuvchini. Xo'p, magazinga kirib ko'ramiz. Sotuvchining profilini ko'radigan bo'lsak, faqat mystery boxlar, surprise boxlar sotar ekan.
Bular faqat mashinlik odamlarni aldash uchun mana shunday yo'llardan foydalanishmoqda. Bularni barchasi fake. Shuni isbotlash maqsadida o'zim ham gift boxlardan buyurtma berganman. Birdaniga 3 ta gift box buyurtma berganmiz. $4.99, $4.99 hamda $4.08lik buyurtma berganmiz. Mana shu gift boxlarni mana 4-yanvar kuni buyurtma bergan edik. Ko'ryapsiz, ushbu mahsulot yo'lga ham chiqqan. Keyin esa ushbu mahsulotga kiradigan bo'lsak, oops, this item is unavailable. Ya'ni ushbu mahsulotga siz ushbu mahsulot erishib bo'lmagan holatga kelib qoldi deb yozmoqda. Keyin mana bu pastini ko'radigan bo'lsak, mana 30706 ta sotilganligini ko'rishimiz mumkin. Qarang, $4.95dan 30413 ta sotilgan. Bu degani $4.95dan 30413 ta ko'paytiramiz, 30413 ta. 150544 dollar mana shu mahsulot sotilgan sotilishidan tushgan pul. 150 ming dollarlik mana shunday mystery box sotilgan ekan. Endi buni bahosini ko'radigan bo'lsak, 3.5 ga tushib qolgan. Chunki buyurtma bergan insonlar mahsulotlarini realni qabul qilib olib, unga baholarni yozishgan. Ko'rishingiz mumkin, mana 1 yulduzlik baholardan 44 ta bo'lib qolgan. O'sha 1 yulduzlik baholarni ko'ramiz. Xo'sh, u yerda nima kelibdi? Qandaydir oddiygina qog'oz yetib kelgan. 13-yanvar kuni yozilgan kommentariy. Keyingisida mana bunday oddiy naushnik yetib kelgan. Bunga ham 0 baho, 1 yulduz qo'ygan. Keyingisida mana bunday oddiy kabel yetib kelgan. Keyingisiga ham mana shunday oddiy kabel yetib kelgan. Keyingi mijozga bu narsa nima ekan? Bu ham arzimagan narsa bo'lish kerak. Xullas qimmatbaho emas. Keyingisida ham xuddi mana shunday narsa. Naushnik mana bunday arzimagan 10 sent, 15 sentlik mahsulotlar yuborilgan. Mana shu mahsulotlarni qabul qilgan xaridorlar bir yulduzlarni qo'yib tashlashgan. Mana bunday zaradlik ham kelibdi. Ko'rishingiz mumkin, mana shu haqiqiy adzivlar, haqiqiy sotib olganlar kommentariyasi. Endi mana shunda adzivlar, yomon kommentariylar ko'payib ketganligi hisobiga bahosi 3.5 ga tushib ketgan va undan keyingi chorasi sotuvchi mahsulotini tugatib mana shunday holatga keltirib qo'yadi. Demoqchimanki, siz ushbu mahsulotni yana bir marta sotib olmoqchi bo'lib shunday kirsangiz yo'q bo'lib qoladi. Chunki ushbu mahsulot endi fosh bo'lib qoldi. Juda ko'pchilik yomon kommentariy yozib, shu mahsulot yaxshi emasligini yozib tashlashganini ko'rib, sotuvchi o'sha mahsulotni sotishni chegaralab qo'ydi. Albatta, yomon kommentariylar, mana bunday yulduzchalar pastbaho qo'yilganligini ko'rgan insonlar ushbu gift boxlarni buyurtma qilishni to'xtatishadi. Shuning uchun sotuvchilar ham shu strelik qilib ushbu gift boxlarni sotuvdan olib tashlashadi. Mana bunga esa 2.7 baho qo'yilibdi. Ko'pchilik sotib olgan insonlar qo'llariga buyurtma bergan mahsulotlari yetib kelgandan keyin nima yetib kelganligini ko'rsatib noroziliklarini bildirishgan hamda baholari tushib ketgan. Shuning uchun mahsulot mana shunday holatga kelib qolgan. Keyingisini ko'ramiz. Mana bu surprise boximiz, ikkinchi buyurtmamiz. Bu ham xuddi shunday holatda sotuvchi shu mahsulotni ham yopib yuborgan, chunki biz ham 15 ming yoki 20 ming ta sotilgan mahsulotni buyurtma bergan edik. Mana bu yerda esa 45670 ta sotilgan mystery box turibdi. Do'stlar, ko'ryapsizmi? 10 minglab, 40 minglab, 50 minglab sotilmoqda. 50 mingta sotilganda 150 ming dollar bo'lishini ko'rdik. Juda ko'pchilik hozirgi mana shunday mystery boxlar, surprise boxlarga qiziqib, buyurtma berib, arzimagan summaligi uchun to'lov qilib yuborishmoqda. Keyingisini ko'ramiz, 3-chi buyurtmamiz. $4.08ga sotib olingan. Bu mystery box'ni ham 4-yanvar kuni buyurtma bergan edik. Yo'q, hozircha bu mahsulotni yopib yuborishmabdi. Lekin bahosi 3-2 ga tushib ketibdi, chunki sotib olgan insonlar realni qo'liga olgandan keyin
yomon baho qo'yib yuborishgan. Ko'ryapsizmi, 492 ta 5 yulduz bo'lsa, boshlanishda hammasi 5 yulduz bo'lgan, keyin esa insonlar qo'liga olishni boshlagandan keyin yomon baho qo'yishni boshlagan. 383 ta past baho qo'yilgan. Demak, ko'rishingiz mumkin mana. Mana oddiy, mana bunday lazerlar. Mana 5 dollarga arzimaydi deb yozib qo'yibdi. Xo'p, mana bunaqa umuman narxi ko'tarmaydigan soatlar, mana bunaqa fonarlar. Xullas, hammaga bir xil 5 sent, 10 sent, 15 sentlik mahsulotlarni yuborishgan. Ko'rishingiz mumkin mana oddiy soat. O'zimizni bozorlarda 10 ming, 15 ming so'mga ham olish mumkin mana. Demak, tushunib olgan bo'lsangiz, siz mystery boxni, gift boxni bahosini eng zo'rini buyurtma bergan bo'lsangiz, demak, hali u mystery box sotib olgan mijozlar qo'liga yetib bormagan va siz haqiqiy baho bergan, haqiqiy kommentariyalar yozib qoldirilganlarini hali hozircha ko'rmasdan buyurtma bergansiz. Demak, sizda ikkita variant bor. Birinchisi, ushbu mahsulot umuman mana bunday sotuvdan yo'q bo'lib qolishi mumkin. Yo'q bo'lib qolishi mumkin yoki mana bunday holatda siz ham puliga umuman arzimaydigan nimadir qabul qilib olishingiz mumkin. Mana do'stlar, qo'limdan kelgancha sizlarga ushbu gift boxlar, surprise boxlar haqida ma'lumot berishga harakat qildim. Agarda siz ham mana shunday birorta gift box yoki surprise boxga buyurtma bergan bo'lsangiz, xavotir olmang. Telefon yutib olmaysiz. Telefon yoki qimmatbaho mahsulot u korobkadan chiqmaydi. Bemalol xavotir olmasangiz bo'ladi. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Ushbu surprise boxlarni chiqarishdan, bunday narxda sotib, keyinroq odamlar tushunib olgandan keyin magazinlarni yopib yoki ushbu mahsulotni sotuvlarini to'xtatishdan qanday foyda degan savol tug'ilishi mumkin. Ko'rdingiz, 50 ming ta sotilgan ham, 49 ming ta sotilganlarini ham turibdi. Gift boxlarni 50 ming ta, 49 ming ta sotilganlar turibdi. Ushbu gift boxni 50 ming tasi narxini hisoblaganimizda 150 ming dollar chiqdi. Bu degani o'zimizni o'zbek so'mida 1.5 milliard so'm hisoblanadi. Siz, biz va bizga o'xshagan boshqa insonlar mana shunday surprise boxlarni buyurtma berishadi. Keyinroq ushbu mahsulot ularga yetib bormasa, sportchi pullarini qaytarib olishlari mumkin yoki uni o'rniga arzimagan nimadir narsa yetib kelsa, sportchi pulini qaytarib ham olib bo'lmaydi. Chunki siz korobkani ichida nima chiqishini bilmagan holatda nima chiqsa ham roziman deb buyurtma bergansiz. Shu tarafini endi hisobga olib tayyor turishingiz kerak. Siz 5 dollarga mana shu korobkani buyurtma beraman va uni ichidan nima chiqsa ham men roziman deb buyurtma bergansiz. Demak, katta ehtimol bilan mahsulot yetib kelsa, pulingizni qaytarib ola olmaysiz. Agar yetib kelmasa, spor ochib qaytarib olishingiz mumkin. Shunda ham 50 ming ta buyurtma berganlardan 60-70% pulini qaytarib olsa ham 30 ming 25 ming dollar mana shu sotuvchining o'ziga qolmoqda. Hisoblab ko'ring, 150 ming dollardan, ya'ni bitta dona surprise boxni o'zidan 50 mingta sotdi. Sotuvchining profiliga kirganimizda 4 ta, 5 ta mana shunday surprise boxlarni sotayotganini ko'rishimiz mumkin. Bittasini yopib, bittasini ochadi, bittasini yopib, bittasini ochadi. Mana shunday usul bilan juda ko'pchilikni chuv tushirishga harakat qilishmoqda. Endi AliExpress.com xodimlari bunga qanday chora ko'rishadi, buni hozircha biz bilmaymiz. Lekin siz mahsulot sotib olganingizdan keyin ushbu mahsulot yetib kelmasa, spor ochib pulni qaytarib olishingiz kerak. Mystery boxlarni buyurtma bergan juda ko'plab insonlar Yevropa va boshqa davlatlardan hisoblanadi. Yevropa va Amerika davlatlari uchun 5-4 dollar arzimagan pul hisoblanadi. Undan pullarni spor ochib yoki qayerda kelayotganligini kuzatib, ular vaqtlarini buncha menej pullarga qarab sarflab o'tirishmaydi. Shuning uchun sotuvchilar meni hisobim bo'yicha, men fikrim bo'yicha juda katta daromadga erishishmoqda. Mana shunday g'irromlik harom usul bilan. Shunday ekan, kanalimizdan uzoqlashmang. Ushbu buyurtma bergan gift boxlarimizdan birortasi yetib kelsa, albatta YouTube'da video qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Va siz uchun foydali maslahat, tekin pishloq faqat qopqonda bo'ladi va pulingizni qaytarib olishni bilmasangiz, oldindan to'lov qilishga hech qachon rozi bo'lmang.
Siz pulingizni qaytarib olishga aqlingiz yetsa, keyingina biror bir mahsulotga yoki biror bir nimadir sotib olishga pulingizni to'lab, pul chiqarib yuborsangiz bo'ladi. Hozircha bizdagi ma'lumotlar shu. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizda qolishda davom etinglar.